Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 2-iyul, haftani chorshanba kuni, 2025-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatmoqdamiz. Bu ko'proq bular ana qizlarga ekan, a kiyim. Razmeri 48 dan 54 gacha ekan. Nech puldan nech pulgacha? 45 ming so'm pachka narxi. Donaga. Donaga 50 ming so'mdan ekan. Narxi bir xilmi buni? Hammasi? Hammasi bir xil setkada. Ha, hammasi narxi bir xil ekan. Mana xalatligini ham ko'rsatdik. Hop, bu tarafda zamogi bolalar nech pul bu xalatligi? Bu ham xuddi narxi shunaqa. Narxi xuddi shu, a? 45 ming pachkaga, 50 ming so'm donaga. Razmeri 48 dan 52 gacha razmer. Materiali nima buni? HB bambuk ekan. Mana ikkita katta ko'ylak nech pul? 35 ming so'm pachka narxi, donaga nech puldan? Beraveramiz-u, ko'p olsa 100 mingga 3 ta ham beraveramiz. Ha, dona ham pachka ham shunaqa qilib berishaverar ekan. Ko'proq olsalang 100 mingga 3 ta ham qilib berishaverar ekan. 52 dan 58. 52 dan 58 gacha razmer ekan. Telefon nomeringiz nechi? 95lik 95lik 888 34 70 a? Telefon qilaveringlar, mana shu nomerga, mana shu ma'qul kelsa. Xo'p.